Hozir mana ko'rib turganingizdek, necha xil тональный krem bo'lsa, har biriga tester bor. Bu yoqda ham to'rt xilmi, to'rt xil ishlatib ko'rsangiz bo'ladi. 10 xilmi, 10 xil ishlatib ko'rsangiz bo'ladi. DMga kirib, mana kerakli kosmetikalar olib oldim. O'zi xayolimda faqat тональный krem olib chiqib ketaman deyotgandim, lekin mana qo'limga shuncha narsa chizib ko'rdim. Ko'zimga подводка ham olish esimga tushib ketdi. Keyin yana bir ikkita narsalar oldim, ularni keyin ko'rsataman. Lekin hozir avtobusim yarim soatdan keyin kelishini bilib, McDonald'sga kirdim. Yengil fri bilan bitta dona burger oldim. Endi shularni yeb, tezgina yana orqamga qaytib ketaman, bo'lmasa avtobusim o'tib ketadi. Olganlarimni ham sizlarga ko'rsataman. Hozir ko'rsatmoqchi edim, lekin qarasam, vaqtim.